بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Allohga adadsiz shukrlar, hamdlar, sanolar bo'lsinki bizga buyuk bir imkoniyat va baxt saodatni berib buyuk Ramazon oyida ma'rifiy suhbatlar o'tkazishimizni nasib qilmoqda. Hammangizga ma'lum, bu yilgi ma'rifiy suhbatlarimizning umumiy sarlavhasi Allohning zikri ila qalblar orom topur degan nom ostida bormoqda. Alloh barchalarimizning qalblarimiz Allohning o'zining zikri bilan orom topishini nasib etsin. Aram topgan zokir qalblar egasi bo'lish baxtini barchamizga muyassar qilgan bo'lsin. O'tgan suhbatimizda turli munosabatlar bilan qilinadigan zikrlar haqida va ularni birinchi ba'zi bir namunalarini eslab o'tdik. Jumladan uyg'onganda qilinadigan zikr, tahoratxonaga kirganda, chiqqanda, tahoratni qilib bo'lganda va undan keyin 2 rakat shukr vuzu namozini o'qish kabi juda bir nozik gaplarni, masalalarni eslab o'tdik. Bugun ana o'sha tong paytidagi zikrlardan ba'zilarini yana o'rganamiz. Ana o'sha zikrlarni birinchisi Abon ibn Usmon radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Shu rivoyat qilinadi so'zini men sizlarga tushuntirib berishni istadim. Chunki o'tgan tuzum paytida, xudosizlarning tuzumi paytida dinni to'qima, yolg'on, ba'zi bir firibgar odamlar sodda odamlarni aldab o'zining manfaati uchun ishlatib yurish uchun din degan narsani o'ylab chiqarishgan. Osmonda momo qaldiroq gumburlasa, qadimgi dunyodagi odamlar, ibtidoiy tuzumdagilar bu nima ekan deb hayron bo'lishgan. Chaqmoq chaqsa undan ham qo'rqishgan. Keyin ba'zi bir ustamon odamlar buni bir oliy kuch qilyapti, tepada o'sha bor deb undan sekin-sekin o'sha oliy kuch mana sizlarga elchi qilib yubordi deb aldab-aldab odamlarni dinga ishontirib yuborgan degan gapni aytishadi. Doim shuni aytishgan, hozir ham aytishadi. Ana o'shalar rivoyat degan so'zni tagi yo'q, puch, afsona narsa deb tushuntirishadi. Palon gap bormish desa, ha u rivoyatda kelgan. Men senga ilmiy gapni aytayapman deydi. Ya'niki rivoyat ilmsiz gap, asosi yo'q gap, to'qima afsona gap, boshqa gap emish, ilmligimiz. Bizda rivoyat deganda bir inson aqli xushi bor, adolatlik, ya'ni shariat jihatidan to'la to'kis barcha taraflarga javob beradi. Aqli bor, balog'atga yetgan, ilmi bor, Allohdan qo'rqadi, ibodatni biror marta kanda qilmagan, umrida biror marta yolg'on gapirmagan, hamma tarafidan ishonchli bir odam, o'z ko'zi bilan ko'rib, qulog'i bilan eshitib, bir xabarni boshqalarga yetkizsa rivoyat deyiladi. Ana o'sha roviy degan sharaflik nomga muyassar bo'lish uchun insonda bir qancha shartlar vujudga kelishi kerak. Jumladan umrida hech qachon yolg'on gapirmagan bo'lishi kerak. O'zi kimdan gapirayotgan bo'lsa, o'sha odamni ko'rgan, bilgan, birga o'tirib gapini eshitgan bo'lishi kerak.
hadis ilmini bobo kalonlari shu darajada ehtiyot bo'lishganki, xabarni olishganda hattoki inson tugul hayvonni aldagan odamlarni ham gapini obolmaydi deyishgan. Hazrati Imom Buxoriyning siyratlarida, hayotiy yo'llarida bir qissa bor, shuni aytiladi. Uzoq bir necha kunlar yo'l yurib borib bir odamdan demak hadis olish niyatidagi odam bo'ladi. Haligi odamni so'rab-so'rab borsa, ko'rsatib-ko'rsatib boribdi. Yetib borib ko'zi tushsa, qarasa haligi hadisni biladigan odam etagini yolg'ondan ko'tarib, yem borga o'xshatib otni aldayotgan ekan, chaqirayotgan ekan. Otni ushamoqchi, ushay olmayapti. Endi mana senga ovqat beraman, kelgindi davom qilib, mana qilib turib chaqirib ganda ko'rib, bu otni aldagan gapni odamni gapiga ishonib bo'ladimi? Hadisiga deb qaytib ketgan. Shu darajadagi aniq bizning gaplarimiz. Mana hozir Imom Buxoriy rivoyat qilgan, Imom Tirmiziy, Imom Muslim deyapmiz. Hammasi ana shu darajada mustahkam bo'lib, hech qanaqa shak qolmagan, shubha qolmagan gaplar hammasi. Mana shuni yoshlarimiz yaxshi tushunib olishlari kerak. Ana u rivoyatdagi u gap bu ilmiy gap emas deganlar bekorni aytibdi. Ularning o'zini gapi ilmiy emas. O'zi kim? Mana shu savol bering. O'zing kim degan savolni beringlar, aytsin kimligini. Ana bu yoqda mana hadisni qilgan odam Abon ekan, Ibn Usmon ekan, uni gapi bundan bundan odam ekan. Sen kimsan deyish kerak. Ana o'shunda kimni gapi ilmiy bo'ladi, kimniki noilmiy bo'ladi, o'z-o'zidan chiqadi. Abon ibn Usmon roziyallohu anhu, Hazrati Usmon ibn Affon, 3-chi xalifaning o'g'illari. Ana o'sha kishi rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytibdilar: "Man qala hina asbaha بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء." هوب أبان ابن عثمان رضي الله عنه aytibdilar ki, kim tong otgan chog'ida, tong ottirganida بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء desa, o'sha kunduzi kuni hammasi fuj'atu bala'in, to'satdan keladigan balodan saqlanadi. Kim turdi, kechagi aytganimizdek duosini o'qidi, tahoratini qildi, shukr vuzuni o'qildi, qarasa tong otyapti. Tong otishi munosabati bilan haligi gapni aytdi. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi va la fis sama' va huwa as-sami'ul 'alim. Allohni ismi bilanki o zotni ismi bo'lsa, osmonlar u yerda hech narsa zarar yetkaza olmaydi. O zot eshitib turuvchi, o'ta eshituvchi va hamma narsani biluvchi zot. Shu Allohni ismi bilan men tong ottiryapman degan. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi va la fis sama va huwa as-sami'ul 'alim. Mana shuni aytsa haligi odam kech kirguncha to'satdan keladigan balodan saqlanib yuradi. Kechqurun bo'lganda esa tong otguncha to'satdan keladigan balodan saqlanib yuradi. Mana Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning sahih hadislari, Abon ibn Usmon rivoyat qilgan, katta muhaddislar kitoblarida keltirgan mana shu duoni mashoyixlar ham siz bilan biz mo'min musulmonlarga tavsiya qilishgan. Kim ana shu duoni sharofatidan ertalab aytib qo'yib, kechgacha ur to'satdan keladigan balodan saqlanib yurishni xohlasa, marhamat aytsin. Xohlamagan o'zi bo'lsin. Kech kirganda yana shuni aytib qo'yib, Allohdan umidvor bo'lib, kechasi bo'lib tong otguncha haligi nima to'satdan keladigan balodan saqlanish niyati bilan yursa o'zini ishi. Endi bu hadisi sharifni o'ziga yarasha qissasi bor.
Mana shu hadisni Abon ibn Usmonning hadisi deyiladi. Eng mashhur rovi shu kishi, otalaridan rivoyat qilganlar, hamma muhaddislar olgan, juda keng tarqab ketgan. Haligi sharofati bor-da. Xo'p, vaqtlar o'tib bir kun kelibdi-ki, xabar kelibdi. Abon ibn Usmon falij bo'lib qopti, falaj kasaliga uchrab qopti. Hamma hayron qopti. Qana qilib? Bu odam umr bo'yi mana shu hadisni o'ziga shior qilib yashagan, hammaga o'rgatgan. Qanday qilib endi bunaqa bo'lib qoldi? Boshqa ikkita demak kishilardan rivoyat qilinadi. Bu qanaqa bo'ldi deb bir-birlariga gapirib, noto'g'ri bo'lsa kerak. Odamlar mish-mish qilayotgan bo'lsa kerak. O'zimiz borib ko'zimiz bilan ko'rmaymizmi? Degan maslahatni qilishibdi-da, borishibdi. Borib Hazrati Abon ibn Usmon radhiyallohu anhu ni huzurlariga, uylariga kirsalar, hariga odam haqiqatdan falij bo'lib yotibdi. So'rashibdi. Alloh shifo bersin degandir, ishqirib o'sha bebonni ko'rganda aytadigan eng chiroyli go'zal gaplarni aytib, keyin ikkovi bir-biriga qarashibdi. Bir-biriga qaraganda rosakan u, o'shaqa bo'lib qopdi-yu degan ma'no chiqqan. Shunda Abon ibn Usmon radhiyallohu anhu, "Ha, nimaga bir-biringa qarayapsan? Ajablanishyapsanmi?" "Ajablanma. Bugun ertalab nimadir bo'lib esimdan chiqib qolgan ekan, aytmagan ekanman" dedilar. Bugun ertalab nimadir bo'lib esimdan chiqib shu duoni o'qimagan ekanman, shunga bo'ldim. Sallar u duoga shak qilishma. Unaqa bir-biringni ko'z urishtirib, nimaga bu bunaqa qilyapti demagin. Ayib menda. Men aytmaganman. Shuning uchun shunday bo'ldi. Ana mana shu yerdan kelib chiqadiki, banda ixlos qilsa, doim o'sha ixlosiga yarasha amal qilsa, Alloh hech qachon qoldirmaydi. Ba'zi bir nuqson bo'lsa, noxushlik bo'lsa, bandaning o'zidan o'tgan bo'ladi. Mana shu haqiqatni biz yaxshi bilib olishimiz kerak. Nihoyatda demak teran tushunib yetishimiz kerak va haligi aytganimizdek ixlos bilan amal qilsak o'zimizga foyda. Qilmasak hech narsa kamib qolmaydi. Har kim o'zi biladi. Yana tong otishi munosabati bilan qilinadigan zikrlardan biri yana hadisi sharifda keladi. Kim tong otganda radina billahi robban va bil islami dinan va bi muhammadin rasulan desa Alloh taologa o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Gapni qarang. Bir odam tong chog'ida tong otishi bilan Allohni Rob deb rozi bo'ldik. Ha? Radina billahi robban va bil islami dinan. Islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammadni rasul deb rozi bo'ldik deb chin dildan aytyapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni Rob tarbiya kunanda zot ekanligiga yaratgan, o'stirgan va tutib turgan. Faqat yaratib qo'yib tashab qo'ygan emas. Odam shakliga keltirib, eskli qushni qilib qo'yib bor ketaverdigan emas. Yana tutib turgan. Yo'qdan bor qilgan. Voyaga yetkizgan va har lahzasini tutib turgan Rob deb, ya'niki doim meni qamrab turibdi bu zot deb rozi bo'ldim deyapti. Islomni din deb rozi bo'ldim, ya'niki islomni hayot tarzi deb. Bu dunyodagi demak ko'rsatmalar manbasi deb, ta'limotlar markazi deb tan oldim, rozi bo'ldim. Muhammadni rasul deb, Allohning elchisi deb, meni o'rnagim, payg'ambarim, shafoatchim va u kishini butun barkamol sifatlari bilan hammasi bilan qo'shib rasul deb men e'tirof qildim. Demak, shu banda Allohni Rob deb rozi bo'lgan,
islomni din deb rozi bo'lgan, Muhammadni rasul deb rozi bo'lgan odam o'zini roziligini tong chog'ida e'lon qilsa, ana Alloh endi uni rozi qilishi vojib bo'lar ekan. Banda tilagiga yetar ekan. Alloh unga yordamchi bo'lar ekan. Ana qaranglar, qandek zo'r narsalar. Qani kim aytadi, dunyoda shunaqa gap bormi biror boshqa xalqda? Yo'q. Hech qanaqasi yo'q. Faqat sizda bor, bizda bor. Yuqoridagi duo ham, uni mukofoti ham, hozirgi zikr ham, uni mukofoti ham, faqat va faqat musulmon millatida bor, musulmon ummatida bor, musulmon shaxsda bor. Undan keyin deydi mashoyixlar, vaqt bo'lsa, bomdod namozining vaqti kirguncha zikr bilan, istig'for bilan, tilovati Qur'on bilan va zikr bilan banda mashg'ul bo'lib turadi. Endi bomdod namozi vaqti kelganda masjid jamon, demak, yo'nalish kerak, chiqish kerak. Ana o'shanda demak, chiqiyatib uydan chiqish duosi degan zikr bor. Shuni qilish kerak. Bismillahi va tavakkaltu alallohi va la havla va la quvvata illa billahi. Bismillahi va tavakkaltu alallohi va la havla va la quvvata illa billahi. Allohning ismi bilan chiqaman yoki chiqmoqdaman. Allohni o'ziga tavakkul qildim. Allohni o'zidan boshqada na quvvat bor, na imkon bor. Hammasi Allohdan degan gap. Bu ham dunyodagi eng go'zal gap. Eng chiroyli gap. Uydan chiqishda odam bolasi aytishi mumkin bo'lgan gaplarning eng mukammali shu. Boshqasi bo'lishi mumkin emas. Endi o'shini banda aytdi. Orqasidan nima? Shunda o'sha bandaga aytilar ekanki, hudita va kufita va vuqita. Shu gapni aytding, hidoyat qilinding, kifoyat qilinding, himoyat qilinding. Shu Allohni ismidan chiqding, Allohga tavakkal qilding, hamma kuch, quvvat, imkon Allohni o'zida ekanligini tan olding, endi sen hidoyatdasan. Hamma narsayining kifoyasi bo'ldi. Ha? Va hamma yomonliklardan saqlanding. Shunda deydi, shayton qochib yo'lni bo'shatadi. Bo'shatsa boshqa bir shayton unga aytar ekan, "Ha, nima bo'ldi? U odam hidoyatli bo'lib qoldi, kifoyatli bo'lib qoldi, himoyatli bo'lib qoldi. Sen sharaf rasvo olding-ku," deydi. Ana sahih hadisda kelgan haqiqat shu. Kecha o'tgan kunlarda aytganimiz, turli munosabatlar bilan bo'ladigan zikr, o'sha munosabat orqali bandani Alloh bilan bog'lab turadi deganimiz shunda. Bandani Alloh bilan bog'lanib turishdan katta baxti yo'q, saodati yo'q. Ana o'sha ulkan baxt, saodatni boisi shariatimizda, dinimizda, Rasulimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari asosida joriy qilingan turli munosabatlarga bog'liq zikrlardir. Bu haligi aytganimizdek ixtiyoriy narsa, mana shu fazil, mana shu baraka, mana shu xayratdan umidvor bo'lgan odam qilsa o'ziga yaxshi bo'ladi, Robbisiga yaqin bo'ladi, ishi o'ngidan keladi, hammasi soz bo'ladi. Alhamdulillah, qo'ldan kelganicha bu narsalarni o'rganib boryapmiz. Endi bularni degaga amal qilishimizga ham Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Hozir domlamizni hujralarda o'tirganimizda bir yosh yigit kirib kelib, "Men duo umidida keldim, duo so'rab keldim. Ota-onamga, yana Palomistonga bir duo qilsalaringiz," dedi. "Juda yaxshi, inshaalloh masjidda hamma bilan birga duo qilamiz," dedik. Chunki hozir mana shu yerda o'tirgan hammalaringizga katta bir baraka, katta bir futuh
katta bir faiz yaqinlashib kelmoqda. Bu sizlardan boshqaga nasib qilmaydi, illa sizlar qilgan ishni qilganlar bo'lsa, o'shularga nasib qiladi. U ham bo'lsa, bu muborak masjidni qavmi, mana imom domlamiz, mutavalli boshqalarini tashkilotchiligi asosida qorilarimiz bilan oyni avvalidan Qur'oni Karimni taroveh namoziga da o'qishib, hozir oxiriga yaqinlashib qoldi. Mana qori ikki tasbih o'qidi, yarim poradan shunisi ketdi. Yana uch tasbih qoldi. Ana o'shandan keyin haligi xatmi Qur'ondan keyin duo qabul bo'lish demak soz nimasi keladi, fursati keladi. Bu nihoyatda buyuk fursat. Ana o'shanda duo qilib, xayr baraka so'rab, hammamiz Allohga iltijo qilsak, duolarimiz qabul bo'lib qolsa, haqiqatdan juda buyuk bir natija bo'ladi. Duo albatta qandaydir chiroyli so'zlarni qopiyaga keltirish aytish emas, bandani chin qalbdan Alloh taologa yo'nalishidir. Shuning uchun duo paytida har bir inson butun vujudi bilan boshqa narsalarni hammasini unutib, Allohga yo'nalib so'raydiganini so'rab tursin, duoga amin deb tursin, inshaalloh hammasi xayrli bo'ladi, barakotli bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu ma'rifiy suhbatlarimizni barakotli qilsin, undan to'liq foydalanishimizni nasib etsin, qilayotgan ibodatlarimizni dargohida qabul aylasin. Mana xatm bo'lib, xatmdan keyin qiladigan duolarimizni ham Alloh o'zi qabul aylasin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salom ala rasulillah. Alloh biz aziz bandalaring o'zingning muborak Ramazon oyining kechalaridan birida o'zingning uylaringdan bir uy bo'lmuş ushbu muborak masjidda oyining avvalidan taroveh namozida o'qib kelayotgan Qur'onimizni oxiriga yetkazib xatm qilib butun barakoting, xayroting, rahmating, mag'firlaring yog'ilgan bir paytda duo qabul bo'lishidan umidvorlik eng oliy nuqtasiga chiqqan bir paytda iltijo bilan ojizona qo'llarimizni o'zingga uzatib, o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh buyuk Ramazon oyining kunduzlarida tutayotgan ro'zalarimizni qabul aylab, gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga nasib etgin. Kechalari bedor bo'lib, taroveh namozida qilgan xatmi Qur'onimizni qabul aylagin. Qur'oni Karimni barchamizga bu dunyoda hidoyatchi, oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etgin. Oxiratni buyuk kunida, xavf-xatar kunida, holimiz xarob bo'lib turgan kunda Qur'on kelib qo'limizdan tutib, Allohga shafoatchilik qilib, Robbim, bu bandang meni o'qigan edi, o'qiyman deb uyqudan bedor bo'lgan edi. Ana o'shaning uchun men shafoatchilik qilaman, buni gunohlarini kechirgin, jannatga kiritgin deb qo'limizdan tutib jannatga olib kirishini nasib etsin. Alloh ushbu xatmi Qur'onda o'qilgan tilovati Qur'onni har bir harfiga beradigan savobingni Ramazonni xatmni barakotidan ko'paytirib bergin. Bu xatm ishtirokchilarini hammalariga xayrotlar, barakotlar, ajrlar, savoblarni boshlaridan yog'dirgin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Duo qabul bo'ladigan bu paytda xalqimizni o'zingdan so'raydigan so'rovlari bor. So'rovlaridan yaxshisini bergin. Tilaydigan tilaklari bor, tilaklaridan go'zalini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini qabul aylagin. Alloh bemorlarimiz ko'p. Ularni hammalariga o'zing shifoi komil bergin. Shifoi g'oyibi bergin. Barchalari tuzalib o'zingni ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Alloh mushkuli borlarimiz bor. Ularning mushkullarini o'zing kushoyish aylagin. Hojatmandlarimiz bor. Ularning hojatini o'zing ravon aylagin. Musofiri borlarimiz bor. Ularning musofirini hozir aylagin. Alloh farzand talabdagi azizlarimiz bor. Ularga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm talabdagi azizlarimiz bor. Ularga ilmuladun, ilmi robboniy bergin.
qarzdorlarimiz bor, ularni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh, otam, onam namoz o'qisaydi deb yurgan yoshlarimiz bor. Ana o'shalarni ota-onasiga namoz o'qish baxtini bergin. Farzandlarim, o'g'il qizlarim namoz o'qisaydi deb yurgan ota-onalar bor. Ularni farzandlariga rushdi hidoyat berib, namozxon bo'lib dinni ushlaydigan bandalardan bo'lishini nasib etgin. Alloh, kasbkordagi, tijoratdagi, turli ishlardagi kishilarimizni mehnatlarini samarasini mo'l ko'r qilgin. Dasturxonlarini sochin aylagin, to'kin aylagin. Turmushlarini farovon aylagin. O'zlarini bergan ne'matlaringa shukrini o'rniga qo'yib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Alloh o'sib kelayotgan go'dak farzandlarimiz, yoshlarimizni o'zing hifz-i himoyangda asragin. Ularni sog'-salomat, tinch-omon, buz-butun unib o'sib borishlarida o'zing ta'minotchi bo'lgin. Parvardigora ularni baxtli, saodatli, ulug' insonlar bo'lishida o'zing ta'minotchi bo'lgin. O'zingni ibodatingda sobit qadam bo'lib, ota-onalari el-yurtni ko'ziga quvonch bo'lib yurishlarini nasib etgin. Barcha ishlarimizni o'ngidan keltirgin, oson ravon bo'lishini nasib etgin. Alloh, bu buyuk Ramazon oyida taroveh namozida xatmni tartibga solib tashkil qilgan muhtaram imom domlamiz, u kishini mutavallilari, noiblari, masjid hay'ati a'zolari va bu xatmga xizmat qilgan har bir insonning Parvardigora tilagidan afzalini bergan. Bu buyuk ishga qilgan xizmatlari uchun ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan. Oxiratda tarozi bosib yuzi yorug' bo'lishiga yaraydigan ishlardan bo'lishini nasib etgan. Bu azizlarimizga yana uzoq yillar shunga o'xshagan dinga, Qur'onga, mo'min musulmonlarga xizmatlarini barakotli bo'lishini nasib etgan. Alloh avvalini avvalidan taroveh namozlarida xalqimizga o'zingni mo'jiz kaloming Qur'oni Karimni harf-ma-harf tajvidi bilan adosini go'zal qilib o'qib eshittirgan qorilarimizni hibzi himoyangda asragin. Bularni sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli balo-ofatlardan saqlagin. Zehnlarini yana ham o'tkir, hafizalarini yana ham baquvvat qilgin. Uzoq yillar davomida elda, yurtda, xalq ichida Qur'on nurini taratib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bularni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgan. Qiyomat kunida ularga izzat tojini kiygizib, taxti ravonda farishtalar ko'tarib ketayotganda, odamlar bu qaysi payg'ambarlar deb so'raganda, bular o'g'lini qori qilgan odamlar, ota-onalar deyishini nasib etgan. Parvardigora, yanaga Ramazonlarga sog'-salomat, tinch-omon kelib, yana shunga o'xshash go'zal bir holatlarda xatmi Qur'onlar qilib, o'zingga duolar qilib, bandaligimizni yuzaga chiqarib, robbiligingni tan olib, Parvardigora ulug' bir natijalarga erishishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.